Zor nasıl tavuğu aldım da. Şöyle tam aşaklayıp dursam. Bir yerde kruz var ha. İnşallah. Az var ama şöyle gel. Nasıl kısa. Katar'da en köp uçuraladığı narsa doğru hayvan. Bu müşük. Müşüklerde her bir cahadan topuşuz mümkün. Yani onlardan bittiyse. Göstersin mümkün. Kaçı yapacak. Selamun aleyküm. Yani parkta yürüyüp, bağda yürüyüp, orman geçip ben yokşayım bunu karayla. Aa, tek ette darakla bırakıyorum. Biz yolumuzu devam etmemiz. Katta kime tamamen olga. Yolumuz daha basit oldu biz. Hello everyone. Again me. So now we are going to see big cruise. Very big cruise. Now I'm gonna show you everyone. Let's go. Yana men xullas hozir juda ham ajoyib zo'r chiroyli joyda turibman. Ya'ni bot o'zbekchasiga qayiq deyilami, kema deyilami, ko'pdan bittasi, shular parki. Bum. Assalomu alaykum hamma. Yana men bilasizlarmi, hozir qayda turibman. Haqiqatda tili bilan tasvirlab berishga tiloji deyishim xato, lekin tasvirlab beraman. Kemalar turadigan joy. Ya'ni Qatardagi kemalar parki. Katta kema, kruzlar, kichkina odamlar o'zini shaxsiy kruz kemalari shu yerda turadi, mana ko'rishlar mumkin. Hozir bu yerdagi katta kruz oldiga ketyapti. Unda xolasa ko'rsataman inshaalloh. Buni qaranglar, qayda turibman, qanaqa chiroyli joy. Bu qaranglar, buni kemalar parki shuni yoniga konteynerdan shaharcha qilgan ekan. Hozir dohirish ko'ramiz ichkanlarni qanaqa. Ular bu yerda stanov deyapman. Topdim bu joyda. Yana ham yaqinroq, ko'rinishi chiroyliroq joydan topdim, buni qarayman. Ozgina hansirash bor, chunki zinadan tepaga chiqdim. Bu yerda 970 yil stadion konteynerdan qurilgan. Bu yerda hamat aeroport. Kruz. Men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan kruz. Agar yoniga borish iloji bo'lsa boramiz hozir. Prosta chiroyliroq joydan. Like us step on. Kettik.
nihoyat yetib keldik. To'g'risi nima deyishga tilojiz. O'zingizlar ko'rishlaringiz katta degan. Suvda harakatlanuvchi kichik shaharchada endi to'g'riroq bir so'z bilan aytganda katta kema. Mana men nechta odam sig'adi. Lekin katta. To'g'risi birinchi marta ko'rib turishim. Hayronman. Ketdik. Geldim. Ha, ko'p turishlar mumkin. Turishlar mumkin. Bilmadim, ichkariga kirish mumkinmi, mumkinmasmi? Lekin odamlar kiryapti, yo odamlar ketyapti, qaygadir yoki ko'rishga kiryapti. Biz harakat qilib ko'ramiz endi. Hali. O'ylaganimdan ancha katta. Bilmadim, ichi qanaqa ekan. Katta mehmonxonada yo shaharcha mehmonxona bilmadim, nima deyishga. Kruz yani. Ettik. Ne? Ne de yaptı bu? Kema. Hayrat tamam. Fantastik. Amazing. Ondan önce ne var? Bu kruz to'g'risida ma'lumot oldim. Ya'ni bu kruz kema Qatardan Dubaygacha ekan. Dohadan Dubaygacha 8 soat davomiyligi, 8 soat Qatardan Dubaygacha yo'nalishi va narxi nechta tashlam narxini? Nech pul bo'lishi mumkin taxminan? 8000 Qatar riyali, ya'ni dollarga 2200 dollar bo'ladi. Shunchaki menimcha hamma narsasi ichida oziq-ovqat hamma narsa. Ajoyib. Hammasi ketyapti yana. Again me. So you can see now very big cruise going to Dubai from Doha, and you know how much cost, you know, can you guess? It's 8,000 Qatari riyal, and in the dollar become 2,200. Amazing, right? Very rich people getting crazy. Not getting crazy, but they are enjoying as well, and they want to enjoy, of course, from life. Everyone want to enjoy, even me, but what to do, Yani?